Oliy Majlis Qonunchilik palatasida Adolat Sotsial-demokratik partiyasi fraksiyasi hamda Mudofaa va xavfsizlik masalalari qo'mitasining kengaytirilgan yig'ilishi bo'lib o'tdi. Dastlab shu haqda. Ma'lumki, shu yilning 11-fevral kuni prezidentimiz raisligida yo'l harakati xavfsizligi masalalariga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazilib, sohada to'planib qolgan qator muammo va kamchiliklar tanqidiy ruhda ko'rib chiqildi va mutasaddilar oldiga bir qancha vazifalar qo'yilgan edi. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, mazkur vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida respublika ishchi guruhi tuzilib, joylarda o'rganishlar olib borildi va yo'l xaritasi tasdiqlandi. Yo'l harakat xavfsizligi xizmatini obyektlarda, tashkilotlarga borib joyda vaziyat bilan tanishdi. Respublika kompyuter markazi bilan tanishildi. Maxsus batalyondan texnik ko'rik o'tkazadigan xususiy tashkilotlar faoliyat bilan tanishib chiqildi. Bundan tashqari mana qo'mita o'zida ushbu sohaga oid bo'lgan barcha statistik ma'lumotlar olinib, to'plam shaklda yaratildi. Ya'ni ushbu sohada amalga oshirilayotgan ishlar sifat va son ko'rsatkichlarini o'z ichida qamrab olgan demak, risola broshura ham tayyorlandi, barcha ishtirokchilarga tarqatildi. Eshituvda deputatlar yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha faoliyat samaradorligini baholovchi asosiy ko'rsatkichlarga alohida e'tibor qaratdi. Ushbu sohada bir qator ijobiy o'zgarishlar bilan birga mavjud tizimli muammolar va kamchiliklar ham ta'kidlab o'tildi. Ma'lum qilinishicha, 2021-yilda avariyalar sabab 2,5 mingga yaqin odam vafot etgan, shundan 263 nafari yosh bolalar. Qayd etilishicha, mazkur noxush holatlarga sabab bo'layotgan asosiy omillar yo'l infra tuzilmasining nosozligi va haydovchilarning yo'l harakati qoidalarini mensimasligi. Shu va boshqa muammolardan kelib chiqib, sohani ilmiy yondashuv asosida takomillashtirish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Dastlabki bosqichda 8 normativ huquqiy hujjat loyihalari, jumladan 2 qonun, 1 prezident qarori hamda 4 vazirlar mahkamasi qarorlari loyihalari tayyorlanmoqda. Birinchisi, bu prezidentning avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ta'minlash va o'limlar holatini keskin kamaytirish tizimini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risida qaror loyihasi ishlab chiqilyapti. Ma'muriy javobgarlik kodeksi bo'yicha transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilish, mast holda transport vositasini boshqarish 5 yil etib qat'iy belgilanmoqda. Amalda 1 yil 6 oydan 3 yilgacha belgilangan. Hamda bu qilmish uchun jarima miqdori bazaviy hisoblash miqdorining 50 barobar etib qat'iy belgilanmoqda. Amalda 40 barobar edi. Mast holda bo'la turib, tibbiy ko'rikdan o'tishdan bo'yin tovlash uchun haydovchilik huquqidan mahrum qilish qat'iy 3 yil etib belgilanmoqda. Amalda 1,5 yildan 3 yilgacha. Muhokamalar yakunida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va yo'l transport hodisalari profilaktikasi tizimini takomillashtirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar ko'lamini yanada kuchaytirish, sohadagi normativ huquqiy hujjatlarni takomillashtirish, bu borada ta'sirchan parlament nazoratini olib borish vazifalari aks etgan qaror qabul qilindi.